Azroil o'tgan yo'llardan sho'ronlar ham yurib o'tdi. Qonxo'r qilich qo'llardan begunohlar so'yib o'tdi. Olov kelib o'rmonga xo'lu quruq teng yondi. Shafqatsiz ol zamonga qonxo'r inson bosh bo'ldi. Ilmu ziyo bir chekkada qon yig'lashdi jadidlar. O'shal davr o'z egasin qopar edi shum itlar. Aybdor qolib aybsizga jazo berdi oqillar. Haqiqatni bir chekkaga surib qo'ydi shotirlar. Daryo bo'lib oqdi qon, yomg'ir bo'ldi ko'z yoshlar. Nomuslari toptaldi, yonib ketdi ayollar. Kimga dardin so'ylasa dushman dedi xalqini. Haq dushmanin o'g'lini yo'latmadi maktabga. Oqlansa ham insonlar qaroyida yuzlari, xalq ichida sotqinlar Stalinning ko'zlari. Har qadamda bir tuzoq, har qadamlar poylandi. Tarixlarga bu ishlar yaxshi nomla joylandi. Urf odat bir chekkada ma'rifat, o'rtasida johillik keltirardi o'zi zo'r kulfat. Erk bermadi zaminga o'shal davr yomonlari, o'lib ketdi bekorga xalqning buyuk o'g'lonlari. So'ngra dedi ortidan bular edi sotqinlar. Shunday buyuk zotlarni yomonladi kofirlar. Qing'ir ishning qiyig'i 40 yilda kim fosh bo'lar? Aslo sotqin kimligin unutmaydi odamlar. Shukurlar kim bugun biz qurdik go'zal diyorni, unda yo'qdir yomonlar, topolmaysiz bu yorni. Qalblar to'lib viqorga yorishga dirdilimiz, shu vataning ko'riga yarab yurish faxrimiz. Buyuklarning nomini ulg'aymiz doimo, biz ularning ruhini shod etamiz inshaalloh.